Bolla hammaga salom. Ko'rayotgan bo'lsangiz bolla, taksi mashina bolla. Samarqandniki, Samarqand akamizni taksi qilarkanlar. Bolla, taksini nomi men vashi jinni bo'ldim o'qib. Qarayli bolla. Taksi Maxi Trans. Vashi gap bo'lishim emas, otini ham boplab qo'yibdi. Bolla, ko'cha taksilarni ko'rasiz, lekin bunaqa taksini mana endi ko'rasiz. Nimagaki ichiga o'tiraman, o'zingiz hayron qolasiz bolla. Qatti ko'rgansiz, taksi mashinasi amerikan kifari qo'yganini. İkin Pandora pultunu qo'yganini ko'rganmisizlar? Mana bolalar hozir mashinani ochamiz. Bolalar, Pandora pulti to'g'risinsam, 3-chi okala qimmat uyobi yotishyapti, lekin okamizni qiziqib qo'ydiribdilar, gap bo'lishingiz. Bolalar, bu mashinaga biz navrotlar qilib berganmiz, hozir Mercedes bar qo'yilyapti. Bolalar, salonni qaranglar. Menimcha taksi yuradigan okala menimcha umuman qilichmasa kerak. Lekin bu akamizni qibdilar. Bolalar, ko'rayotgan bo'lsangiz, Motiva print, xrom detalli ponsi, xrom kluchatli restyling rul bolalar. Rulni o'zi 300 dollarga yaqin turadi. Ikkin bolalar, salonga o'tiradigan bo'lsa, salonda bolalar ko'rayotgan bo'lsangiz, tablo qilingan ikkin rul deflektorli G class Mercedes design i Mercedes bar qo'yilyapti, xudo xolasa. Bu yerda Motiva printli 66S video registrator, New Line antiradar. Vashi gap bo'lishi mumkin emas bolalar. Men juda ham hayron qoldim. Daje bolalar chiqollarni ham anu takoy jiddisdan taqib qo'yganlar. Ikkin bolalar poliklarni qaraylik, takoy rombikvi tikilgan, zakazga qilingan. Lekin mashina taksi. Bolalar orqada optra farali, lekin gap yo'q men. Vashi shu narsalarga qoyil qoldim. Haqiqatan super. Biroq mashinani men birinchi marta ko'rsam, sizlar ham birinchi marta ko'rsangiz, menimcha shunaqa deb o'ylayman. Bunaqa tuningli taksini men hali beri ko'rmaganman. Lekin gap yo'q, men betti taksi yozuvlari vashi odamni to'g'risan kompot qilib qo'ydi. Qarachi nima deymiz bolalar? Taksi okalarimizni mana ko'ringlar, baho beringlar. Şey, kredi yürgen okalarımıza sizler maçtan kıyırsaylar. Klientler hem 5-10 bin kımmat sonra taşıp geçer. Çünkü komfort salonda keçi oldu. Karıcı bu olay videonun tüketimizde video akan olsa like boş etsen çıkmasın. Bu da olay sizlere yani şunak şunak kızı kızı videolarını çıkarttıramız. Hemen ki hayır bu olay.